Assalomu alaykum. Mana YouTube'dagi qadrdonlarim. Men sizlarga bugun an'anaviy tarzda master class emas, balki o'zimni ishlatadigan ruchnoy robotida, ya'ni qo'l mehnatida ishlatadigan narsalarim bilan bo'lishmoqchiman. Ularni men Chorsu bozori Tohir Zuhra majmuasidan olaman. Keyin men nimaga vizitkamni ko'rsatyapman. Meniki bu ruchnoy robotdan boshlaganimga 6 yildan oshdi. Boshida maktab paytlarida yasab yurardim, tikib yurardim, bisirlar, u paytda bisirlar ko'proq bo'lardi. Keyinchalik dur rustalikligiga o'tganimga 6 yil bo'ldi. Buni ayollarimiz bemalol uyda o'tirib, o'zlari bu narsa yasab bemalol uyda o'tirib pul topsalar bo'ladi. Biz sizlarga bugun ko'rsatib o'taman. Keyin aytgancha, hammaning o'zini yo'nalishi bor. Men misol uchun shunaqa idishlardan foydalanaman. Bunaqa idishlarda har xil kichkina idishlarga men o'zimni kerakli narsalarimni solib qo'yganman. Konteynerlar ayniqsa menga judayam foyda. Har vaqtimni tejaydi. Ham o'zimga yordamchi. Ko'rib turganingizdek, bularda zanjir, kalson, biser, quloq ilgich va zirega temirlar bor. Bularni kam ishlatganim uchun bular alohida turadi. Tasbih uchun mana harflarimiz, ko'rib turganingizdek, mana bu harflardan foydalanamiz. Keyin bu shambalanga, tasbihga, brasletga ishlatiladigan dur. Bu durimiz matvi deb nomlanadi. Usti plyonkadan iborat. Keyin bunaqa durlarimiz bo'ladi. Bular tasbihga ishlatiladi. Mana ko'rishingiz mumkin, bu yaltiroqdir, oddiy. I kristallar bo'ladi. Kristallarimni bu idishda saqlayman. Konteyner bu kattaroq. Konteynerda ichida shu har xil razmerdagi dur, kristalliklarimni solib qo'yaman. Ko'rishingiz mumkin. Oldinlari spirt idishiga solardim. Hozir yaxshi, mana shunaqa narsalar chiqib ketgan. Ham akkuratni turadi, ham kerak bo'lgan paytida ishlatishga qulay. Bu konteynerimni ichida hamma narsam turadi. Abadoklar. Bu mana tasbehimiz uchun tasbeh sima, rulon olib qo'yaman. Menga asosan rulon ko'proq ketadi. Shuncha rulon olib qo'yaman hamma narsamni. Bunaqa qalin simlar. Ko'rgansizlarni ham master klasslarimda. Metrajni ko'rsatyapman. Ko'proq ikki xil rangda ko'p ishlatganim uchun rulon rulon qilib olib qo'yaman. Keyin leska tikish uchun kerak bo'lib qoladi. Mix, mixdimi? Nina. Keyin har xil simlarimiz. Bu simlarimiz, men o'zi ko'pincha 5-inch razmer sim olaman. Tillarang va kumush rangda bo'ladi bu simlarimiz. Boshqacha ranglari ham bo'ladi. Endi men ko'proq ishlatadigan ranglarim shunaqa. Bu simlarimizda ham yashil, qizil, har xil ranglar, qora ranglari bo'ladi. Bemalol bozordan borib olishingiz mumkin. Aytgancha, men Toshkent shahar Chorsu bozori Tohir Zuhra
magazinidan, majmuasidan xarid qilaman. Abu Sahida ham bor deyshadi, men etki bormaganman. Keyin Beruniyga boraman, Beruniy Prajaga boraman. Endi sizlarga yana bitta konteynerimni ko'rsatishim kerak, mana bu. Ko'rib turganingizdek, ko'zlarga moslashgan konteyner. Bunda har xil razmerdagi bodom va mayda ko'zlarimni. Undan tashqari, mamnuqa katta razmerdagi ko'zlarni sotib qo'yganman. Keyin ko'zlarni o'zi har xil bo'lgani uchun asosan menda har xil ko'zlardan qolib ketganlari ham bor. Aralash-quralash qilib sotib qo'yganman. Keyin ko'proq bu zastyoshka bilan qilgan zo'r narsa, to'g'risida zastyoshka yo'qolib qoladigan tez topish qiyin bo'lgan narsa. Bu tez qoraydigan narsa. Shuning uchun shunda saqlayman. Keyin manba qulo ilgich. Xullas, shunaqa narsalar. Keyin men bundan tashqari klei ishlatamiz. Kleylarimizga keyin lentalar ishlatamiz. Ularni ham ko'rsatib o'taman. Mana ishlatdi, ularni saqlab qo'yganman. Mana rezinka bu. Mash idishda turadi hamma lentalarim. Chunki kerak bo'lib qolgan paytida bemalol shu idishdan olaman. Bu ip shambala ipi deyiladi. Braslet uchun aytganimdek ishlatiladi. Va menda har doimgidek har xil lentalar kerak bo'lib qoladi deyman. Keyin lelenka. Lelenka ham ko'pincha o'sha o'lchash uchun ko'proq menga kerak bo'ladi metrdan ko'ra. Keyin menga ko'proq kerak bo'ladi shu pistolet. Bu pistoletda nimaga? Bu pistoletda men anaqaga ishlataman. Mana shu koronalarimga orqasiga anaqa ingichka lenta qoplab yuboraman. O'sha qoplashda temir klei yaxshi. Shuning bilan darsimiz desa ham bo'ladi. Tugadi. Mani oxirigacha ko'rib, tomosha qilganingiz uchun kattakon rahmat. Alloh panohida bo'linglar. Xohlaganlar bemalol o'sha videolarimdan ko'rib yasash o'zingizlar uchun yoki bu kim uchun podarka uchun ham oddiy podarka uchun ham yasashingiz mumkin. Misol uchun qo'yganman master klass darslarimda tasbih yasashni tasbihni ko'rishingiz mumkin. Tasbih yasab kimgadir sovg'a qilsanglar bu ham o'zingizlar uchun ham o'sha olib ishlatgan odam uchun sog'. Xullas, gap qisqasi xohlaganlar bemalol bu biznesni boshlashi mumkin. Allohga omonat bo'linglar. Men sizlarni yaxshi ko'raman. Like bosayotganlardan Allohim o'zi rozi bo'lsin. Mani kuzatishda davom etinglar. Yana nimalarni qo'shim xohlasanglar, bemalol kommentda yozib qoldiringlar. Har bir kommentga javob beraman. Inshaalloh. Xayr, keyingi darslarimizda ko'rishguncha omon bo'ling azizlarim.